Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Bugungi darsimizda Excelga ma'lumotlarni tashqi resurslardan yuklab olishni ko'rib chiqamiz. Avvalo makroslar yordamida SQL Server ma'lumotlar bazasida joylashgan ma'lumotlarni Excel hujjatiga yuklab olish yo'lini ko'rib chiqamiz. Demak, hujjatga razrabotchik bo'limiga o'tib Textbox elementi bilan tugmacha qo'shamiz. Foydalanuvchi ushbu text boxga mijozni kodini kiritib, tugmachani bosadigan bo'lsa, shu mijoz korxonasining nomi, shahar, manzil va telefon raqami bazadan olib, hujjatimizda ko'rsatib beriladi. Keling, ushbu komponentlarni xossalarini o'zgartiramiz. Buning uchun unga o'ng tugmani bosib, Soistvani tanlaymiz. Textboximizni nomini text ID qilamiz. Tugmaning nomini esa endi ko'rsat. Caption xossasiga ko'rsat deb yozamiz. Oynani yopamiz. Endi foydalanuvchi ushbu tugmachani bosganda qanday kod ishlatishini kiritishimiz uchun tugmachaga 2 marta bosamiz. Ko'rib turganimizdek Visual Basic for Applications muhiti ochildi. Va send ko'rsat komponentining click xossasini kodi kiritilmoqda. Keling, ushbu tugma bosilganda mijozni ma'lumotlarini uni ID raqamiga qarab olib beruvchi funksiyani chaqiramiz. Keling, funksiyani get customer by ID deb nomlaymiz. Unga kiruvchi parametr qilib text ID textboxini xossasini berib yuboramiz. Lekin uni avval trim funksiyasi yordamida probellarni olib tashlaymiz. Endi get customer by ID deb nomlanuvchi protsedurani tuzamiz. Sub by ID customer ID is string and funksiyani e'lon qildik. Demak, bu funksiyani kiruvchi parametri customerni ID raqami va shu raqamga qarab funksiyamiz bazadan shu mijoz bo'yicha ma'lumotlarni olib beradi. SQL Server ma'lumotlar bazasi bilan ulanishlik uchun Adobe bibliotekasidan foydalanamiz. Bibliotekalardan VBA dasturlash muhitida foydalanish uchun Tools menyusidan References bo'limini ochamiz. Ochilgan oynada VBA muhitida makroslar uchun ishlatishimiz mumkin bo'lgan har xil bibliotekalar ko'rsatilgan. Ulardan kerakligini tanlab o'zingiz ishlatishingiz mumkin. Biz hozir ActiveX Microsoft ActiveX Data Objects, ya'ni Adobe bibliotekasini tanlaymiz. OK ni bosamiz. Endi bemalol shu bibliotekadan foydalanishimiz mumkin. Eng avvalo baza bilan ulanish hosil qilishlik uchun yangi connection tuzishimiz kerak. Buning uchun AdoDB connection turidagi obyektni e'lon qilamiz. Dim kon, ya'ni ulanishimiz nomi is new AdoDB.connection. Bazadagi ma'lumotlarni buyruqlar yordamida olinadi. Bazaga buyruq berish uchun AdoDB comment turidagi obyektni tuzamiz. Dim send as new adotb.comment. Bazadagi ma'lumotlar olingandan so'ng ular qayerdadir saqlanish kerak. Ularni saqlab turuvchi record set obyektini tuzamiz. Dim rs as new
Record set. Endi connection ulanishimizni sozlaymiz. Ya'ni provider turini, foydalanuvchi nomi va paroli hamda serverni manzilini ko'rsatamiz. Ya'ni ulanishni connection string xossasini sozlaymiz. con.connection string barobar provider SQL aldb.1 nokta virgül user id barobar esa password barobar 2-3 initial catalog Northwind ya'ni Northwind bazasidagi ma'lumotlarni olamiz hamda data source serverning nomi yoki IP adresi kiritiladi. Localhost deb yozaman, chunki SQL server ushbu kompyuterimda joylashgan. Nuqta virgul qo'yib, qo'sh tirnoqni yopaman. Evet, connection stringni sozladik. Endi ulanishni ochishimiz kerak. Open. Endi buyrug'imizni sozlaymiz. Buning uchun with operatoridan foydalanib set active connection con ya'ni buyruqni active connection xossasiga con ulanishimizni berib yuboramiz. Common text xossasiga buyruqni o'zi kiritiladi. Buyrug'imiz quyidagicha: select yuzchi from customers ya'ni mijozlar jadvalidan va id like foiz belgisi. Endi kiruvchi parametrni ko'rsatishimiz lozim. Ya'ni customer ID endi probel bo'ladi. Endi end qo'sh tirnoq ochib, foiz belgisini yopamiz. Nuqta virgul qo'sh tirnoqni yopamiz. Demak, bo'ldi. Buyruqni sozladik. Endi record setimizga buyruqni bajarib yuborgandagi natijasini berib yuboramiz va record setdagi ma'lumotlarni hujjatdagi kataklarga joylashishimiz lozim. Hujjatimizni ko'radigan bo'lsak, misol uchun ma'lumotlarni ator katagidan boshlab joylashtirishimiz mumkin. Hujjatdagi kataklarni ko'rsatish uchun range operatoridan foydalanishimiz mumkin. Range ator barobar rs va record setni ichidagi sütun nomi kiritiladi. Atorga misol uchun davlat nomi country va xuddi shu kodni nusxa olib bir nechta kataklarga joylashtiramiz. A5 6 6 A5 ga city ustuni, A6 ga misol uchun adres, A7 ga telefon raqami joylashtiriladi. Shundan so'ng record setni yopamiz. Endi ulanishimizni yopishimiz kerak. Close. Filling napisini ishlatib ko'ramiz. Misol uchun bonap degan mijoz xatolik yuz berdi.
buyrug'imizda xatolik mavjud ekan. Demak, mana bu yerda bittalik qo'sh tirnoq bo'lishi lozim. Va buni yopish lozim. Ishlashni to'xtatamiz. Misol uchun o'rnatib deb yozib ko'rsatib bosamiz. Mana ko'rib turganimizdek, o'nab ID raqamiga ega bo'lgan mijozimiz Fransiya davlatini Marsel shahrida joylashgan. Uni adresi, telefon raqami. Kodni yana qayta ko'rib chiqadigan bo'lsak, avvalo ulanish hosil qilinmoqda. Buyruq hamda record set. Keyin ulanishni connection string vositasi sozlanmoqda. Ya'ni bunda qanday turdagi bazaga ulanish, foydalanuvchining logini va paroli, bazani nomi hamda bazani serverini manzili, localhost, ya'ni o'zimning kompyuterim. Keyin ulanishni ochmoqdamiz. Va buyruq bilan buyruqni active connection hostasiga ulanishni belgiladik. Buyruqni common text hostasiga esa buyruqni o'zini kiritdik. Ya'ni customers jadvalidan barcha ma'lumotlarni olib, where buyruq yordamida customer ID ustuni bo'yicha filtrlamoqdamiz. Ya'ni customer ID ustuni ushbu proseduraga customer ID o'zgaruvchisi bilan solishtirilmoqda. Shundan so'ng record set obyektimizga send buyrug'ini bajarilgandagi natijasi berilmoqda hamda range buyruqlari yordamida kerakli kataklarga record setdagi ustunlar qiymatlari belgilab qo'yilmoqda. Demak, bu holatda ushbu buyrug'imiz bir qator ma'lumotni qaytaradi, ya'ni bazadan bir qator ma'lumotni olib beradi. Agarda buyruq ko'p qatorlarni qaytaradigan bo'lsa, misol uchun buyrug'imiz select from customers bo'lganda edi, yani yuzlab qatorlarni qaytarish mumkin. Bunda record setda ham shunday qatorlar mavjud bo'ladi. Buning uchun record setda yurishlik uchun, record set bo'yicha keyingi qatorlarga o'tishlik uchun record setni move next vositasi ishlatiladi. Move last oxirgi qatorga o'tadi. Move first eng avvalgi qatorga o'tadi. Move previous esa bitta avvalgi qatorga o'tadi. rs.ev vositasi orqali ma'lumotlarni oxirgi chegarasi aniqlanadi. Demak, Excelga ma'lumotlarni tashqi bazalardan yana boshqa yo'l bilan ham olish mumkin. Shu yerda makroslar bilan ishlashni to'xtatamiz va ma'lumotlarni boshqa yo'llar orqali ulanish usullarini ko'rib chiqamiz. Buning uchun данные bo'limiga o'tamiz. Bu yerdan получение внешних данных bo'limini ochadigan bo'lsak, ko'rib turganimizdek, Excelga bir necha xil tashqi resurslardan ma'lumotlarni yuklab olishimiz mumkin. Access bazasidan, internetdan, text fayllardan va boshqa istochniklardan. Misol uchun, ushbu darsimizda SQL serverdan ma'lumotlarni yuklab olishni ko'rib chiqamiz. Server SQL bo'limini tanlaymiz. Email serveri joyiga SQL serverini IP manzili yoki nomi yoziladi. Localhost deb yozaman. Учетное сведение joyiga baza bilan ulanish usuli belgilanadi. Использовать следующий qo'yib, esa hamda 1 2 3 parolni kiritaman. Daliyni bosamiz. Ushbu ro'yxatdan kerakli bazani tanlaymiz. Shu darsimiz uchun Northwind bazasini ishlatamiz. Uning ostida shu bazani ichida joylashgan jadvallar va viewlar ro'yxati keltirilgan. Bu yerdan customers jadvalini tanlaymiz. Daliyni bosamiz. Va gotovy tugmasini bosamiz. Import danni xonasida jadvaldagi ma'lumotlarni
Hujjatni qaysi joyiga yuklab olish ko'rsatiladi. Kelin ko'rgan novel listni tanlab, ma'lumotlarni yangi varaqqa yuklaymiz. OK'ni bosamiz. Demak, parolni kiritamiz. OK. Ko'rib turganimizdek, mijozlar jadvalidagi ma'lumotlar yangi varaqqa yuklab olindi. Har bir ustunni bosadigan bo'lsak, ma'lumotlarni shu ustun bo'yicha sortirovka qilishimiz mumkin. Ko'rib turganimizdek, bir necha xil sortirovka usullari mavjud. Bundan tashqari, har bir ustunga filtr ham belgilashimiz mumkin. Misol uchun country ustunni faqat Braziliya davlati bo'yicha filtr belgilaydigan bo'lsak, aynan Braziliyada joylashgan mijozlar ko'rsatiladi. Boshqa davlatlardagi mijozlar qatorlari berkitib qo'yildi. Bir vaqtning o'zida bir necha ustunga ham filtr belgilash mumkin. Misol uchun, ham country, ham city ustuni bo'yicha filtr belgilamoqchi bo'lsak, misol uchun, ushbu ikkita shaharni qoldiramiz. Mana ko'rib turganimizdek, filtr belgilangan ustunlarni katakchasining yonida ushbu filtr rasmchasi hosil bo'ldi. Demak, yuqoridan danniy bo'limga o'tamiz. Bu yerda udalit duplikati tugmasi mavjud. Uni bosib, ma'lumotlar orasidan bir xil qiymatga ega bo'lgan ma'lumotlarni olib tashlashimiz mumkin. Bunda qaytaruvchi ma'lumotlar olib tashlanadi. Ushbu oynada qaysi ustunlar bo'yicha qaytarilayotgan ma'lumotlarni olib tashlash yozilanadi. Misol uchun, city ustuni bo'yicha qaytariluvchi ma'lumotlarni olib tashlasak, ko'rib turganimizdek, ikkita dona ma'lumotlar qoldi. Chunki ularning city ustunlari bir-biri bilan farq qiladi. Shuni aytib o'tish lozimki, tashqi resurslardan ma'lumotlarni import qilib olish bir martalik ish. Ya'ni hozir import qilingan ma'lumotlar bazada bir soatdan keyin o'zgarib qolishi mumkin. Exceldagi ma'lumotlarni bazadan yana yangilab olishlik uchun ushbu annavit tugmasi bosiladi. Keling endi tashqi ma'lumotlardan olishni yana bir usulni ko'rib chiqamiz. Ya'ni ma'lumotlarni tekst fayldan olishni ko'rib chiqamiz. Получение внешних данных tugmasini bosib, is tekstdan tanlaymiz. Darsimiz uchun men alohida tekst fayl tayyorlab qo'ydim. Bu tekst faylni ko'radigan bo'lsak, ko'rib turganimizdek, bu yerda ba'zi ma'lumotlar kiritilgan va ular virgul bilan ajratilgan, ya'ni korxona nomi, korxona veb-sayti hamda elektron pochta manzili virgul belgisi bilan ajratilgan bir nechta qatorda iborat oddiy tekst turidagi fayl. Ushbu fayldagi ma'lumotlarni Excelga yuklab olamiz. Importni bosamiz. Ushbu oynada tekst faylni formati hamda yuklashni nechinchi qatordan boshlash ko'rsatiladi. Ularni shundayligicha qoldirib, daliyni bosamiz. İkinci qadamda simvol razili tili joyidan ustunlarni bir-biri bilan ajratib turuvchi belgini tanlashimiz kerak. Zapitaya, ya'ni virgulni tanlaymiz, chunki bizning faylimizda ustunlar bir-biri bilan aynan virgul orqali ajratilgan. Ko'rib turganimizdek, obrazets razboridan joyida ham ustunlar ajratib qo'yildi. Agar virgulni o'rniga boshqa belgini qo'yadigan bo'lsak, ular ajratilmagan holda ko'rsatilmoqda. Virgulni tanlaymiz va daliyni bosamiz. Ushbu qadamda har bir ustun uchun formati belgilanadi. Opshiyni qoldiramiz, chunki opshiy formatini qo'llasak, har bir ustunning formati undagi ma'lumotning turiga qarab avtomatik tarzda belgilab qo'yiladi.
va ma'lumotlarni yuklab olish uchun gotovy tugmasini bosamiz. Bu yerda ma'lumotlarni qaysi katakka joylash ko'rsatilmoqda. Misol uchun D96 katagini tanlaymiz va OK'ni bosamiz. Mana ko'rib turganimizdek, tekst faylimizdagi ma'lumotlar hujjatimizga yuklab olindi. Shuning bilan darsimiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.